Mehr muhabbat bilan gaplashishyapti. Oqibatni qara. Kap kattadan o'qiyap turgan shuni qara. Kap katta odam. 65 ga kirgancha oldi chiqarib qo'yishgan tepaga. Qara shu yerda ham choldan bir qadam pastda yuradi. Jetla. Sobek. Ey Sobek. Chiroyli gapirganda qo'l ko'targan. Ey chiroyli gap. Muhammad Sayid. Nima gap-ku? Ey Amin tog'a. Burchada nima qilyapsiz?